Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Jonli efirimizni boshlayapmiz. Huzur radiosini eshityapsiz. Xo'p, bugun kutilmagan bir vaqtda boshladik jonli efirimizni. Gohida nimalarnidir reja qilasiz tabiiyki, lekin kundalik hayotimizga nazar soladigan bo'lsak, balki 90% rejalashtirilmaydi. Masalan, kamdan-kam holatda men falon soatda uxlab, falon soatda uyg'onishim kerak deymiz. Shunchaki hayot bilan qo'shilib oqib ketaveramiz. Huzur radiosi avvalgi efirlarida siz do'stlarimizdan kelgan bu chat qismida yozilayotgan mulohazalarni juda ko'pchiligini deyarli hammasini o'qib chiqdik va u yerda taklif qilingan mavzularni ham o'rgandik va undan kelib chiqib bugungi efirimizni tayyorlashga urindik. Inshaalloh manfaatli bir efir bo'ladi degan umiddamiz. Hech bir texnik muammolar yo'q, hammasi joyida. Biroz yangiliklar qilishga harakat qildik. Efir davomida chatda yozilayotgan yozuvlar ekranda ko'rinib turishiga ham harakat qilyapmiz va yangi obuna bo'lganlar ekranni yana chap qismida ko'rinishadi. Men esa ham bir shaklda sizni yozganlaringizni kuzatishga va yana ayni paytning o'zida bugun efir uchun tayyorlab qo'yganim fikr mulohazalarimni bildirishga harakat qilaman. Nega nomni bunday qo'ydim? Bir surat va bir hikoya degan nom bilan boshladik bugungi efirimizni. Sababi shu. Bizni juda ko'pchilik bilan, ya'ni yaqinlarimiz bilan suratlarimiz bor. Bir kitobda o'qigandim. Boshqa bir narsa nomi ostida bir kitob edi. Ya'ni kitobning nomi boshqa bir narsa. O'shanda juda ta'sirlangandim. Shunday qahramon aytadi, shunday bir rasmimiz bo'lsa-ki sen bilan u rasmdan maqsad uni devorga osish bo'lmasa, bir rasmga tushsak maqsadimiz uni devorga osish emas. Yoki bugun hamma qilayotgandek telefonlarda saqlash ham emas. Yoki juzdonimda, u yerda saqlash ham emas, sog'inganimda qarab qo'yish uchun, ko'rib qo'yish uchun. Yo'q, u ham emas. Maqsad istardimki biz o rasmni bir kitobni orasida unutib qo'ysak-da. Bundan deylik 300 yil keyin, balki 500 yil keyin o rasmni biri topib olsa-da va desa-ki, bu odam bu ayolga qanday qilib bunday go'zal qarashi mumkin desa. Yoki bu ayol bu odamga ne kadar mehr to'la ko'zlari bilan qarayapti desa, bizni shunday bir rasmimiz bo'lsa, bizni tushayotgan rasmlarimiz, yuzlab telefonlarda qolib ketayotgan suratlar, yangisini olishimiz bilan unutayotganimiz, eskisi kecha olganimizni unutamiz. Bir yil oldin olingan suratlardan hech xabarimiz yo'q. Tamomila unutganmiz. Aslida bu suratlar bilan hayotimizni bir qiziq eslab qolishni istaganimiz bir nuqtasini bir shaklda muzlatib qo'yishga urinish emasmidi?
Bugün o kadar oddiy, o kadar jon bir narsaga aylandı ki, istaganimizcha bosishimiz mumkin. Yuzlab suratlar va ularni bir ortasini qadri yo'q. Men eslayman, kichkinaligimizda birinchi fotoapparat olganimda ichiga kodik plyonka qo'yilardi. 30 tadan ortiq surat olish mumkin edi va har bir suratni olish uni bir bahosi bor edi. Vaqt kutardik, quyoshni to'g'ri joyga kelishini kutardik. Qayerda olishimizni oldindan plan qilardik, keyin olardik va u rasmda bir hikoyasi bor edi. Bugunchi, bugun masalan har birimiz necha marotaba rasmga olamiz va ularni hayotimizning qaysi nuqtasi bilan bog'laganmiz yo qachon eslaymiz ularni. Ular u qadar ko'pki. Bu haqida ozgina gapirishni istadim. Men nazimda shu ekranga chiqayotgan chat biroz kichikroq ko'rinyapti. Uni biroz kattalashtirishimiz yaxshiroq bo'lsa kerak. Juda ham katta bo'lib ketdi. Biroz kichraytiramiz. Yaxshi. Xo'p. O'tgan gal qo'ng'iroqlar qabul qildik. Huzur radiosini jonli efirida. Lekin ozgina muammolar bo'ldi. O'shaning uchun bugun qo'ng'iroq qabul qilmoqchi emasman. Muammo nimadan iborat bo'ldi? Har kimni qo'ng'irog'ini ko'tara olmadik. Telegram u qadar ko'p bir vaqtni o'zida bo'ladigan qo'ng'iroqlarni ko'tara olmadi. Qizib ketdi, telefon o'chib qoldi, boshqa. O'shaning uchun bugun shunchaki bir samimiy, balki biroz keyin chat qismida siz yozayotgan fikrlarga ham qaraymiz. Tabii biz hayotda yasharkanmiz. Men mulohazalarda davom etyapman do'stlar. Hayotda yasharkanmiz mutlaqo va mutlaqo bir narsalarni to'playmiz, yig'amiz. Jamlaymiz. Fikrlar, aql, tafakkur, pul, yana bir narsalar, esdaliklar, ya'ni kitoblar. Ammo eng muhim bir nuqta bor. To'playotganlarimiz dard bo'lmasligi kerak. Gohida inson o'zi bilib bilmagan holda dard yig'adi, dard to'playdi. Va bir kuni men yaxshi edim, nimagadir yomon bo'lib qoldim. To'planib kelgan dardlar bir kuni yiqitadi. Biz aslida unutmasligimiz kerak. Agar bunday qarasak, hayot oddiyroq tuyulishni boshlaydi. Biz katta bo'lib bir narsalarni qo'lga kiritib, bir narsalarni to'plab, jamlab bir narsaga erishdik deb o'ylagan nuqtamizda orqaga qarasak, biz eng toza narsalarimizni har doim yo'qotgan bo'lib chiqaveramiz. Eng bizdagi toza narsalarni hayot bizdan olganini ko'ramiz. Bolaligimizni masalan, soflikni, beg'uborlikni va dunyoning eng yomon bolasi, eng yomon bolasini ham sog'inadi inson. Eng yomon bolasi ham dunyoni eng bezor boyagi Kanada chegarasiga yetib olaydirdi-ku. O'shanday bezor bo'lsa ham u bolalik ham sog'iniladigan bolalikdir. Nima bezorliklar qilsangiz qiling. Masalan, muzqaymoqlar. Bolalar muzqaymoqlarni yaxshi ko'radi. Har xil rang, har xil shakar, har xil ta'm. Sekin-sekin tilini uchini tiqizib-tiqizib yeydi. Kattalarga o'xshab tishlab-tishlab yemaydi ular.
üstüge okuyaptı, yerge tökülüyaptı, kollardan erip çöyaptı. Bu bizni asabımız gidiyordu. Bu bizni rahatsız kıladı. Balalarını rahatsız kımıydı. Ular tamamıyla bütün zihniyatı bulan. Bez ağrısı bulsun, akıllısı bulsun, basığı bulsun, mülahazalısı bulsun. Kaysı bala buluştan katı nazar bütün fikrini o muskaymakka cam kıladı. Ve onun kiçkine tellerini o muskaymakka tek kızarken hayatını, bütün kuvancını o yerde, o noktada tapadı. Üşen için yerge tokuladı mı, üstüge tokuladı mı, hiç farkı yok. Ve bu beğubarlık, bu saflık, bu tazelik sekin sekin terk etedi. Sekin sekin bizni terk etedi. Kimga ishonmagan, suyanmagan paytlarimiz hayot bizga xavfsizroq edi desek, biriga suyanmaskansiz, biriga ishonmaskansiz hayot xavfsizroqdir. Çünkü nima bo'lishini, nimalar bilan yuzlashishni va u muammo bo'lsin, u sevinchli bir narsa bo'lsin, unga qanday munosabat qilishingiz faqatgina sizga bog'liq bo'lgani uchun siz uni juda yaxshi bilasiz. Shuning uchun boshqalarga ishonmagan paytlaringiz hayotda o'zingizgagina suyangan paytlaringiz hayotingizning eng xavfsiz paytlaridir. Chunki insonlar sistemal kılışı mümkün. Hamma har xil doğru. Biz birimiz marslik, birimiz yerlik emas mız? Lekin bir dünyanı başka adamlarımız. Çünkü birbirimizin ahir geçe kim buluştan katı nazar yıllar devamında birge yaşayotgan insanlar buluşuya karamazdan anlamazlığı mümkün ve bu juda normal haldır. Çünkü vaktini yani yaşayotganimiz vaqtni ve undan toplayotganimiz narsalarni dert bo'lmasligiga diqqat qilishimiz kerak bo'ladi. Chunki vaqtni qanchalik tez o'tganini yo'qotgan narsalaringizni sanasangiz bilasiz. Pushaymonlaringiz qilgan ishlaringiz emasda, qilmagan ishlaringizligini anglaganingizda. Urinib ko'rgan ishlaringiz emasda, urinishdan qo'rqqan ishlaringiz pushaymonligingizni sabablari ekanligini anglaganda yaxshi. Biraz bu bugünkü efirge kiriş oldu. Endi sekin men ko'p gapirish mumkin aslında. Uzoq gapirish mumkin. Lekin nimaga chat o'qigim kelyapti. Chat sizdan kelgan chat qismiga diqqat qilmoqchiman. Balki u yerda bizning fikrlarimizni
Xo'p. Kim nima fikr bildiryapti? Men biroz yaqinlashaman, chunki ko'zim juda yaxshi ko'rmaydi shekilli-da. Xo'p, avvalambor chat qismida bu faol bo'lib yozayotganlarga alohida tashakkurimizni izhor qilamiz. Chunki hozir hamma dangasa bo'lib qolgan payt. Men roza tutganman, men faqat eshitib yotsam ham bo'ladi. Deyishim bo'ladi. Bu ham to'g'ri aslida. Lekin ozgina fikr bildirib qo'yay, efirni oqishida meni ham bir hissam bo'lsin deb yozayotganlar bor. Tashakkurimizni izhor qilamiz. Xo'p. Farida Abdullayeva yozyaptilar. Abdukarimjon, bir duo qiling. Men og'ir operatsiyadaman, debdilar. Yotibman. Allohdan umidim katta, debdilar. Alloh sizga ajil va komil shifo bersin. Ne? Tuzalib keting. Jismlardagi men har doim aytaman, bu skafandr bizni bu dunyoda ushlab turgan. Xuddi oyga kosmonavt borsa skafandr kiygandek, bizni ham ruhimizni bu dunyodagi skafandri bu bizni jismimiz. Tabiiyki uni xuddi skafandr teshilib qolsa, yamashganday, buzilib qolsa tuzatishganday biz ham jismimizni goh-gohida rad etganda bu hayotda qolishni bilmadim, e'tiborsizligimiz sabab unga bir ziyon yetganda tabiiy uni tuzatishni istaymiz. Tuzatishimiz ham kerak. Alloh shuning sizga sabr bersin, kuch-quvvat bersin va go'zal va ajil shifo bersin. Tez tuzalib keting. Xo'p. Dilorom Shokirova yozyaptilar. Assalomu alaykum. Ramazon oyi bilan hammani tabriklayman. Hikoyalaringizdan o'zimga ibrat olaman. Sizni Alloh yo'lida yaxshi ko'raman, debdilar. Alloh rozi bo'lsin. Xo'p. Xo'p, sirli yigit yozyaptilar. Assalomu alaykum Abdukarim, bir aka demoqchilar. Bugun bilmasdan suv ichib qo'ydim. Shunga qanaqa fikr bildirasiz? Endi bilmasdan ichib qo'ygan bo'lsangiz, Alloh sizni bir siylabdi, davom etaverasiz. Bilib ichsangiz endi roza buzilgan bo'ladi. Fondagi musiqani o'zgartiring iltimos, deb yozyaptilar. Abdurashid, nega yuragi siqilyaptimi yo umuman o'chirib qo'ysam ma'qulmi? Yoki boshqa bir musiqa? Men umuman o'chirib qo'y, o'shanda yaxshiroq bo'ladi shekilli. Xo'p. Hamma har xil, gohida xalaqit qilishi mumkin. Gohida menga ham xalaqit qiladi. Men aslida eshitmayman. Ya'ni eshitmayotgan bo'laman gapirar ekan, lekin efirni o'zining qonun qoidalari, boshqa narsalari bor. Musiqa jo'rligida deydi. Bu radiodan o'rganib qolingan holatlar bo'lsa kerak. Zamin radiosida, Poytaxt radiosida ishlagan paytlarimiz, O'zbekiston radiosi, Yoshlar radiosida bunga o'rganib qolgan bo'lsa kerak. Marjona Rajabova yozyaptilar. Assalomu alaykum Abdukarim, ukamiz roza-i Ramazon muborak bo'lsin. Ilohim sog'-salomat bo'ling, debdilar. Alloh rozi bo'lsin sizdan ham. Xo'p. Juda ko'pchilik yozyapti. Assalomu alaykum. Bahromov to'lqin yozyaptilar. Abdukarim aka, qarindoshlar o'rtasidagi siylay rahim, aka-ukachilik, qardoshchilik bizni qarindoshlarni o'rtasiga sovuqchilik tushgan, debdilar va maslahat so'rabdilar. Bir muammo agar bizni hayotimizda paydo bo'lsa, u insonlar o'rtasida, u do'stlar o'rtasida, u qarindosh urug'lar o'rtasida bir og'riqli nuqta paydo bo'lsa, uni bartaraf qilish uchun hamma kuch safarbar qilinmagunga va u bartaraf qilinmagunga qadar
ikkita holat ro'y beradi. Siz yo tinchingiz ketadi, yo siz u holatga ko'nikasiz. Tinchingiz ketsa oxir-oqibat, ya'ni o'rtada bir sanchilgan tikonni borligi sanchilgan tikonni borligi oxir-oqibat bu muammoni hal bo'lishiga sabab bo'ladi. Lekin agar sizda ko'nikma hosil bo'lsa, ko'nikib qolsangiz va bunga normal qarashni boshlasangiz, bu bizdagi eng toza boya aytganimiz bir narsalarni o'lishiga sabab bo'ladi. Hatto biz u yerda aybimiz bo'lmasa ham, hatto biz u yerda haq bo'lsak ham, u tortishuvda haq taraf biz bo'lishimizga qaramasdan, o'shaning uchun nima bo'lishdan qat'i nazar, men ayniqsa do'stlar, birodarlar, qarindoshlar bilan hech bunday muammolarga kirmaslikni tarafdoriman. Har qanday muammo yechiladi. Yechilmaydigan muammo yo'q. Yechish yo'llarini hatto birga qidirsa, birga izlashsa, ikki tomon ham biroz xayrixoh bo'lsa bu muammoni bartaraf bo'lishi uchun yaxshiroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Shuning uchun Allohdan duo qilib so'rayman. Allohimiz yo'l ko'rsatadi inshaalloh. Xo'p. Yana men ko'zim bir boshdan o'qimayapman do'stlar. Ko'zim tushsa o'shani o'qiyapman. Xo'p, Mardon yozyaptilar. Assalomu alaykum. O'g'il farzandga yaxshi niyatda ism tanlash mumkinmi? Men Muhammad deb istar edim, lekin uydagilar Mustafa deyishyapti. Shunga bir maslahat bering. Hech kimni xafa qilmang. Muhammad Mustafa deb ism qo'ying. Ya'ni bu bilmadim. İkalasi ham go'zal. Ya'ni bu yerda tanlanadi degan nima ham yo'q aslida. İkalasi ham go'zal. Shuning uchun ikkalasini ham qo'yib qo'ying. Xo'p, davom etamiz. Yaqinda biz bir ukamiz o'g'illi bo'ldi. O'g'lining ismini shunday qo'ydi. Muhammad Mustafa deb qo'ydi. Endi go'zal ism qo'ysa yaxshi. Har doim yaxshi. Go'zalism. Va dunyoda eng ko'p bir necha yillardan beri rekordni hech kimga bermayapti. Payg'ambarimiz ismini dunyo bo'yicha eng ko'p qo'yilayotgan ismlardan biri, hatto Avropada ham shunaqa. Va eng ko'p masalan Google'da qidiruvlarda eng ko'p qidirilayotgan ism shunday. Shuning uchun go'zalism qo'ying. Xo'p. Bu bo'shliqlarni to'ldirib turibdi-da boyagi ovozlari. Xo'p, kimlardir obuna bo'lishda ham davom etyapti. Efirimiz davom etadi. Boshqa bir yana o'sha musiqa. Biroz kengliklar bor ekan bu musiqada. Davlat do'stimiz, Davlat kompozitor yozib bergan bu musiqalarni. Yaxshi, mana chat qismiga ham diqqat qildik. O'qidik, o'qiyapmiz, qarayapmiz. Hozir bizni qancha odam kuzatyapti? 300 dan ortiq, 400 ga yaqin odam kuzatyapti. Yana bir nechta savollar bo'lsa, mulohazalar bo'lsa yozsanglar, bizni duo qilayotganlar. Rahmat aytayotganlar, Alloh rozi bo'lsin. Hammasini o'qiyapmiz, ko'ryapmiz, lekin mavzu bilan bog'liq mulohazalar bo'lsa, yana ham yaxshi bo'ladi. Bir narsalarni biz ham fikrimizni bildiramiz. Bu narsalar deymiz. Bu jonli efirlar shunday bo'ladi. Ya'ni tayyorlanmaysiz, yo'l-yo'lakay bir fikrlar keladi. Gapirasiz.
mülahaza qilasiz. Gohida to'g'ri, gohida noto'g'ri. Bunisi ham bo'laveradi, bunisi ham bo'laveradi. Har doim to'g'ri gap gapirish kerak degan narsa ham yo'q. Odam yanglishlarni gapiradi to'g'rini topish uchun. Balki bu ham shunga o'xshagan. Jonli efirlar har doim menga yoqqan. O'zining kamchiliklari, xatolari, to'xtashlari, uflashlari bilan. Yulduzxon Qambarova yozyaptilar. Abdukarim aka, sizni necha yildan buyon kuzataman. Ijodingizga ulkan parvozlar tilayman. Oilangizni baxtiga sog'-salomat bo'ling hamisha debdilar. Yulduzxon Alloh rozi bo'lsin. Xo'p. Tashqarida boya yomg'ir yog'di, men ko'l bo'yiga tushdim. Chag'alaylar. Instagramda bir istoriya qo'ydik, hikoya qo'ydim. Chag'alaylarni tasvirga oldim. Vaqt bo'lganda o'tib ko'rib qo'yinglar. Maza qildim. Ko'p nima, yomg'ir yog'ib qoldi. Qaytishga majbur bo'ldik, ammo ajoyib. Qanaqa mavzuda mulohaza bo'lyapti? Elmurod Ramazonov yozyaptilar. Har narsa haqida mulohaza bo'lyapti. Men bugun bir surat va bir hikoya dedim. Va uni u bir surat bo'lsa-ki, hayotimizda u telefonlarimizda qolib ketmasa, uni bir qadri, bir qiymati bo'lsa, bir xotirasi, bir tarixi bo'lsa, unda hikoyalar, unda suratlar bo'lsa bizni kunda yuzlab, masalan, oddiy bir narsa. Mana pul televizorni boshqarish uskunasi bor-a. Istagan nimaga kanalga olish mumkin. Telefonda ham xuddi shunday. Masalan, Abdukarim gapirayotgan yoqmasa, bemalol uni o'chirasiz va boshqasiga o'tib ketiladi. Unisi yoqmasa boshqasiga o'tib ketiladi. To'xtovsiz, to'xtovsiz, to'xtovsiz. Televizorlarda ham xuddi shunday. Undan bunga, ya'ni tanlash huquqi bu insonga, bilasizmi? Buni agar psixanalizini qilladigan bo'lsa, bu xuddi atom bombani ham bosishda shunday befarq bo'lishi mumkin-da inson. Tugmasini bosishda. Bugun biz har narsaga shunday munosabat qilyapmiz. U bir narsani bosish va yoqdi yoqmadiga o'tkazish u qadar qulay bo'lib qoldiki, hatto insonlarni ham yoqdi va yoqmadiga ajratib yuborishimiz mumkin. Bu menga uncha yoqmadi. Bu menga ma'qul. Bu menga yoqmadi. Bu menga ma'qul. Biz kimmiz? Qayerdan keldi bu jur'at? Xuddi u kanal menga yoqmadi, bunisiga o'taman. Bu kanal menga yoqmadi, unisiga o'taman. Bu gap menga yoqmadi, bunisi yoqdi. Biz kimmiz? Ha, men istasam bu qizilni bosaman, atom bomba borsin, bir joyga tushsin. Mana bosdim, nima bo'ldi? Ga o'xshagan narsa. Ishonoring, aynisi. Kanallardan kanallarga hech mulohazasiz. Shunchaki ko'ngil xushlik uchun u yoqdan bu yoqqa sakrayotgan odam, to'xtovsiz maqsadsiz rasmlarga olayotgan odamlar, o'qimaydigan yuzlab kitoblarni sotib olayotgan odamlar, shunchaki gap bo'lsin deb istagan narsasini gapirib o'tirgan odamlar. Men bunday bo'lishni istamagan bo'lardim. Xo'p, yana chatga qarayapman. Shahlo Faxriddinova, bolalikni aytdingiz. Qaytishni xohlaydi hamma dedingiz. Meni qaytkim kelmaydi. Hattoki eng yomon kunim bor o'sha kuni. Bir soatiga ham qaytkim kelmaydi. Kelmasdi.
bir kitobda o'qigandim. Seni orzularing yaxshi, seni hayollaring ham yaxshi, seni istaklaring ham yaxshi. Lekin menga to'g'ri kelmaydi. Nega to'g'ri kelmaydi? Chunki men sen yashagan bolalikni yashamaganman. Men unday orzu qila olmayman. Bu og'riqli, tabiiyki og'riqli. Masalan, gohida boshqalarni ovutishga ehtiyoj sezamiz. Masalan, hozir Shahlo ni shu yozganlarni o'qidim va Shahloni bir insoniy o'laroq bir yaxshi gap aytgim keladi Shahlo Shahloga. Shahlo hammasi yaxshi bo'lib ketadi hayotda. Yaxshi baribir esasiz topadigan yaxshi narsalaringiz bor bolaligingizda. Shunchaki biroz qattiqroq tekkani uchun yomon bir narsalar esizda qolganda, lekin sizni sevishganlari, masalan sizni oyingizni million martalab yuzlaringizdan o'pgani, bag'riga bosgani, yaqinlaringiz ko'zini uzoqmasdan sizga qaragani, sizni sevgani, bularni siz birortasini esla olmaysiz. Lekin qani agar boyagi ong ostidagi kinolarda bo'ladi-yu, chaqaloqligidan keyin hamma narsani eslaydigan xotiralar eslasangiz, u sizni har yuzlaringizdan o'pib, har sizni erkalashganlarini his qila olsangiz. Hech bo'lmasa uni aniqni ko'ra olmasangiz ham bundayligiga amin bo'lishingiz mumkin. So'rab bilishingiz mumkin, masalan, meni bir kunda necha marta o'pgansiz deyishingiz mumkin. Necha marta erkalagansiz deyishingiz mumkin. İkkita uchta yomon narsalarni eslab qolib, u bilan butun bolalikni qorong'ulikka burkamasdan men bu gaplarni aytishim mumkin Shahloga, lekin aytishni istamagan bo'lardim. Shahloni o'zi bilan o'zini qoldirgan yaxshi deb o'ylayman. Men shunday deb o'ylayman. Mayli, siqilgisi kelsa siqilsin, yig'lagisi kelsa yig'lasin. Balki Shahloni yaxshiroq Shahlo bo'lish uchun bu siqilishga, bu istirofga ehtiyoji bordir. Men bilmayman. Har xil muomala qilish mumkin demoqchimanda. Xo'p, Yulduzim bizi moderatorimiz. U chat qismini boshqarib turgan qizimiz, mendan yoshlari katta, kichik bilmayman. Abdukarim aka deb yozadilar, mendan kichkina bo'lsa kerak. Yaxshi, charchamang. Sizga ham rahmat aytib qo'yay. Efirlarda mana shunaqa kelib, boshqa yana moderatorlarimiz ham bor. Ulardan ham minnatdorman. Jonli efirlarimizda ishtirok etadi, chat qismida yozuvlarini boyagi kim bilar, har xil odamlar bor. Axloqsizlari bo'lsa, boshqalari bo'lsa o'chirib turishadi. Xo'p, Elmurod Ramazonov yozyaptilar. Abdukarim aka, meni yoshim 17 yoshda. Men sizni 2 yildan beri kuzataman. Sizning hikoyalaringiz mening taqdirimni ancha o'zgartirgan. Har tong sizning hikoyalaringizdan tinglayman. Bu menga odat bo'lib qoldi, debdilar. Alloh rozi bo'lsin. Manfaatli ekanidan juda ham xursandman. Yana nima gaplar? Oysha yana yozyaptilar, haqlisiz Abdukarim aka, insonni boricha qabul qilishimiz kerakday. Qadarimizni ham qabul qila olishimiz kerak menimcha. Qadar o'zini qabul qilishga bizni majbur qiladigan darajada kuchli. Eng katta qadarga isyonkor ham bir kuni rozi bo'ladi, ya'ni boshqa iloj yo'q. Yaxshi hamki qadar bor ekan, bo'lmasa nimalar qilmasdim men, deydi. Ahrorbek yozyaptilar.
Xon Keldiyev, men safarda yo'lda yursam doim sizni rivoyatlaringiz va hikoyalaringizni eshitib ketaman. Alloh rozi bo'lsin, menga hamroh bo'lasiz, debdilar. Juda ham go'zal. Men kitob o'qisam ham shunday bo'ladi. Kitob o'qisam darhol u yerdagi qahramonlarni hayotimga kirgizib olaman. Va ular bilan xayolan gaplashishni boshlayman. Va bu menga yordam beradi bir narsalarni tushunishimga. Ularni bir fikrlari bo'lsa qo'shilmasam tortishaman, isbotlayman va kitobni o'qishda davom etar ekanman, yo isbotlay oladi, yo isbotlay olmaydi, yo men qoniqaman u fikrlardan, yoki qoniqmayman. Bir shaklda bu eng yaxshidir, ya'ni hamroh bo'la olish, xayolan kim bilandir hamroh bo'la olish. Uni bilmadim. Yoningizda ekanday his qilish bu har doim go'zaldir. Muqaddam yozyaptilar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Men sizni Instagram, TikTokdan ko'p kuzataman. Alloh rozi bo'lsin. Juda ham chiroyli matnlar o'qib, hikoyalar aytasiz deb yozibdilar. Alloh barchamizdan rozi bo'lsin. Katta rahmat. Yulduz yozyaptilar. Abdukarim aka, qimmatli vaqtingiz, umringiz, sog'ligingiz biz uchun ajratasiz. Alloh rozi bo'lsin. Inshaalloh sizdan va siz bilan birga jamoaga ham rahmat deb yozyaptilar. Sizlarga ham rahmat. Bizning jamoamiz mana shunday javlon urib ishlashi uchun siz kabi tinglovchilarga ehtiyojimiz bor. Kecha avvalgi efirimizda bir jiddiy efir obormapsiz degan bir nimani o'qidim. Do'stlar, men jiddiy efirlarim oboraman. Ya'ni jiddiy mavzularda ham suhbatlar qilaman. Efirlar bor, YouTube kanallarda ko'rsangiz bor. Hikoyalarimiz ham bor. Fikr atoliyasidagi juda murakkab mavzularda suhbatlarimiz bor. Lekin bu Huzur radiosi. Bu Huzur radiosining efirlari murakkab bir mavzularga qaratilmagan. Bu shunchaki eshitasiz. Mulohazalar qilasiz. Sizni tinglayotganlar bilan ozgina samimiyroq bo'lishga, ularni eshitishga harakat qilasiz. Dardimiz bu. Dardimiz bir aqllilik qilish emas bu yerga chiqib. Zotan aqllilik qilayotgan juda ko'p efirlarimiz bor. Siz faqat bu Huzur radiosidagi efirni ko'rib, ha, bu bunaqa ekan emas, yo'q. Siz jami qilayotgan ishlarimizni kuzating va undan keyin bir mulohaza bildiring. Unda to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman. Bu Huzur radiosi yana bir bor eslataman va biz bu yerda jonli efir boryapmiz. Samimiy, sodda, oddiy bizni tinglayotganlar bilan suhbatlar qilyapmiz. Ya'ni bir navi dardlashyapmiz. Dilkashlab, dilkash degan bir radio eshitirishim bo'lardi poytaxt radiosida. Xuddi shunga o'xshagan, u ham shuydi. Qo'ng'iroqlar qabul qilishni istagan bo'lardim men. Masalan, hozir biror kishi o'zini Telegram manzilini yozsa, men qo'ng'iroq qilishim mumkin. Birinchi kim yozsa, shunga qo'ng'iroq qilaman, tamammi? Faqat linkini yozinglar. Qora shim nomli hikoyangiz deb yozibdilar. Ijodingizga omad. Albatta, u juda og'riqli bir hikoya. Chat qismida Telegram manzilingizni yozing. Istasiz men qo'ng'iroq qilaman. Ajoyib-ku, aytasiz, Abdukarim aka menga qo'ng'iroq qildi deysiz. Gaplashdik deysiz, jonli efirdan deysiz. Xo'p. Abdurashidov yozdilar. Birinchi bo'lib men qidiryapman. Kim birinchi yozsa shunga yozaman dedim men. Qidiryapman. Xo'p, qani siz endi? Ah, nima deb yozgansiz? Ah. Qanaqa nima bu? 003. Aha. Qo'ng'iroq qilyapman, olasiz. Assalomu alaykum.
Alo. Eşitiyapsız mı yine? Abdurraşit eşitiliyaptı mı ağzım? Assalamu aleyküm ustaz. Ve aleyküm assalam. Salamat mısınız? Tinç salamat mısınız? Allah'a şükür özünü seçmişsiniz. Ayyamlarız bile ustaz. Mübarek olsun, birge olsun. Kanakasız olmuşsunuz? Allah'a şükür, rahmet. İsmim Abdusamad, familiyam Abdurraşid. Şuna kan mı? Yaxşı, yaxşı. Bu sefer yine bir iki mert adaşlıyız indi. Utken safara mı adaş gelmedim? Yok, hazır. Fonu özgertirin gibi ağzına mı ustaz? Yaxşı. Qayerdan qo'ng'iroq qilyapsiz Abdusamad? Aslı Jizzaxlikman, Namanganda o'qiyman, studentman. Kim var yoningizda? Yonimda xonadoshim var. Talaba mısınız? Ha, talabaman, kvartirada yotaman. Nima yo'nalishda o'qiyapsiz? Xursand bo'ldim. Kimyoviy texnologiya. Maşallah, maşallah. Ustoz. Menga juda ham qiziq bor-ku. Ximiya, kimyo, biologiya bu juda ham qiziq, lekin men nimagadir bu yo'nalishlarda o'zimni rivojlantira olmadim. Ayrim narsalarni bilaman, lekin juda ham qiziqaman. Metafizika juda ham men uchun qiziq. Ustoz, sizga juda ham ixlosi baland xonadoshim bor, deray gaplashing. Ismlari nima qani? Beringchi bir tanishlik. Ilhomjon. Ilhomjon. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ilhomjon, yaxshimisiz? Salomatmi? Yaxshi, rahmat Allohga shukr. Alloh siz bilan gaplashdi. Muassal qilganingizdan juda ham xursandman ustoz. Allah razı olsun. Qayerdansiz Ilhomjonsiz? Andijondanmi? Andijondansiz. Andijonni qayerdan? Piyozpoyadanmisiz? Xo'jaboddan. Xo'jaboddan. Maşallah. Men marhamatga ko'p borganman. Shoir Muhammad Yusuf haqida hujjatli film olganman. Muhammad Yusufni uyida ko'p mehmon bo'lganman. Shuncha marhamatliklarni yaxshi taniyman. Marhamatni yaxshi taniyman. Umuman Andijon shahrida ham ko'p bo'lganman. Farid Usmonning uyida mehmon bo'lganman, shoir Farid Usmonni. Yani ko'p do'stlarimiz bor. Alloh rozi bo'lsin. Xursand bo'ldim siz bilan gaplashib, Ilhomjon. Siz qaysi yo'nalishda o'qiyasiz? Men oziq-ovqat texnologiyasi yo'nalishida o'qiyman. Yaqinda podkastingizni ham ko'rgan edim. Bitta nima opa bilan shu, ya'ni ratsional oziqlanish. Odam nimasi bo'yicha podkastlar yaqinda ham ko'rganim, juda ham ta'sirli nimalar, foydali haqiqatda odamni ayniqsa mana Ramazon kunlarida ham nimasi foydali bo'ldi-da. Tartiblarga, ovqatlanish tartibiga. Shunday. Adashmasam. Ilhomjon, rahmat sizga. Xo'p, yaxshi o'qinglar, yaxshi o'qinglar. Xo'p, sog' bo'linglar. Yangi boshqa efirlarda ham xudo xolisa gaplashamiz. Alloh rozi bo'lsin barchalardan. Yana kimga qo'ng'iroq qiling. Xo'p, endi bitta qizlarimizdan, ayollarimizdan. Bu nima deydi? Ko'zim, xo'p, Sanobar sizga qilmoqchiman. Sanobar Qo'ziyeva. Men ko'zim qaysiga tushsa shu qilyapman. Menga qilmaydingiz deb xafa bo'lmanglar, chunki bu yerda juda ham ko'p yozuv bor. Hammasini birdan o'qish imkonsiz. Xo'p, Sanobarni nimasini yozyapman. Nimalar yozgansizlar ya? Naqasini. Xo'p, bu yerda boshqa bir nima chiqyapti? Shohruz muhabbat degan to'g'ri yozdimmi? To'g'ri bo'lsa kerak endi, bilmadim. Qilyapman, qani kim ekan endi?
Alo. Alo, assalom. Va alaykum assalom. Yaxshimiz. Siz sog'ingiz yaxshimi? Ya, Sanobar deb yozib qo'yibsiz bu yerda. Siz kimsiz? Nazarov shahri, Samarqand viloyati, Urgut tumanidanman. Men sizni kuzatib boramanda, ertalab, kechqurunlari, otarchoq nimalaringizda ishlama hikoyalaringizda. Bazı körüp durup, benim gaflaşsaydım şu adam bilen deyip, niyet kuturuyordum, Allah Ta'la niyetim yetkizdi. Allah kebir, maşallah, şükür. Maşallah. Öz tanıştırın ki, kanı, Urgut'ta mı dediniz mi? Ha, özüm Urgut'ta mı, Nazarov Shahri uzman. Samarqand viloyati. Bilemem, bilemem. Urgut hakkında çok eşitken ben, kuruk meyveleri de güde maşğur. Urgut özü bir ertek yokşagen joy deyişedi. Menga hali nasip kımadı barış. İnşallah lekin barışını istegen bolardım. Bir tağlarda, koynuda, bağırda joylaşken deyişedi. Kan az yine tarifle verin Urgutlikler, Urgut kanakı joy. Urgut şu tağlı hıdı, tağlı joylar. Manzaraları çıraydı, yakşı. Biz özümüz bana bu. Teşik taştan ötkenden kim turarız şu yüzlerde. Teşik taştı bari bu harma bilari kurgan. Yaxşı, yaxşı. Siz ne mi iş kılasınız? Okuyorsunuz mu? Yok, ben Rusya'da, Moskova'da işliyorum. Moskova'da mısınız hazır? Hazır Moskova'da mı kongruğu kılıyorsunuz? Haa, hazır Moskova'daydım. İştip duruyordum sizde. Ben hani Namanganlık studentlerle gaflaştınız ki. He. Benim şu adamla bir gaflaşsam deyip niyet kıp duruyordum hazır. He, maşallah. Tayyarlarla telefon kılığınız deyip. Menga tushib qolingiz. Alloh taolo niyatim xolis ekan. Niyatim yetkizdi Alloh taolo. O'zi juda link har xil nimalar yozilgan ekan. Bu yerda Sanobar ismli bir singlimizga qilyatdim, sizga tushdim. Siz ham eshitayotgan ekansiz. Hech muammo emas. Xursand bo'ldik. Alloh razı bo'lsin. O'zingizni ehtiyot qiling musofir yurtda. Ya yomon ko'zlardan Alloh o'zi asrasin, yomonliklardan hıfzıda asrasın. Eson aman vatenge, ota-onani, yakınlarda, dostlarda bağırıge kaçış nasip kısın. Nima niyet bilen dünyada? Ramazan'da yaxşı ötkazgınız. Amin. Yanımdaki hamkasplarım salam eti yaptı. Siz hem salam eti günlerge. Hala-hollarını sorab koyun bizim namımızdan. Allah'a emanet boylar. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakat. Endi yana bir kişi yakalaya, üç kişi bulsun. Yani keyin hop. O'zi bir ana polichi desti bo'lar deyu mo'jizalar maydonida bunday aylantiradi. Bittasi tushadi, keyin o'shanga qilasiz-ku. Xo'p. Kimga nima qilsam ki? Xo'p, eng masjidlari ko'p joy Urgut deb yozyaptilar. G'ulom Inoyatov shunaqa deb yozibdilar. Xo'p. Xo'p, endi shunday oxirgi, eng oxirgi yozganga qilaman. Xo'p, Solixam ekan, Baxtigul Jo'rayeva. Baxtigul, diqqatli bo'lib turasiz, men sizga tushishga harakat qilaman. Yo'qotib qo'ydim. Shoshmay turing. Hozir topa olaman. Xo'p, Solixam. Nuqasi chiqmayapti ama. Linkingiz to'g'rimi? Hech topilmayapti. Yo'q, unaqa nima sizni nomingiz bilan nima topolmadim. Xo'p. Botirjon 55 sizga qilyapman.
Batırcan 55. Batırcan 55. Batırcan 55'lerim kopagan lekin bilmadım. Qala yapman belki sizdirsiz. Sizga qo'ng'iroq qilib bo'lmasgan. Xo'p. Bilaliddin Karimov. Sizga qo'ng'iroq qilyapman. Tamoman ko'zimga tushishi bilan qilyapman. Bu yerda juda ko'pchilik yozyapti. Xafa bo'lish yo'q. Menga qilmadingiz. Men ham yozgandim. Deb har xil boya ko'ngil xiraqlik nimaga sabab bo'ladigan gaplar yozish kerak emas. Men xo'p, qani yana yo'qotib qo'ydimmi? Ay 41:38 ekan. Qani, qo'ng'iroq qilaychi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Tanish bo'lamiz. Men nimaga shaxsizdan? Aha, ismingiz? Hozir Nasiba Muhammad, Nasiba Muhammadjonov. Ha, Nasiba yoshingiz nechida? Hozir men Namanganda emasman, hozir Federatsiyada emasman. Hozir kishi U yerda ishlaysiz, ha? Ha. Yo, ishlamayman. Yo. O'qiysiz. Mehmonga keldim. Mehmonga keldingizmi? Yo, mehmonga keldim. Ramazon oyingiz muborak bo'lsin. Juda ko'p kutaman hikoyalaringizni. Ancha yildan beri. Ha, mashallah. Sizga ham muborak bo'lsin. Safarlar yaxshi o'tyaptimi? Rahmat. Rahmat, yaxshi, rahmat. Fakat bir de bakarız önce, önce kızıkmaz ha, özümüzü bakarlar zora, sumalayla var bizde. Özümüzü bakarız da, antı darakların gülleğine, bayağı bir de boş kaçı, bir de indi kod kanı yok. Şunday, yakşı, kursan buldum siz bilan gaplaşıp. O'z ehtiyot qiling, safarda o'z ehtiyot qiling. U yerdagi do'stlarga, yaqinlarga bizdan salom ayting. U yerda tezroq qayting vatanga, ko'p qop ketmang. Allohga omonat bo'ylar, assalomu alaykum. Endi do'stlar, mana efirimiz 1 soatga yaqinlashib qoldi. Bugungi efirimizni mana shu nuqtalarda yana ozgina fikr mulohazalar bildirib keyin yakunlayman. Ko'ningizni olishga harakat qildim. Bahonada siz bilan tanishishga harakat qildim. Imkonim boricha nimalar o'qidim. Chat qismidagi fikrlarni o'qidim. Bir necha kishiga qo'ng'iroq qildim. Keyingi efirlarda yana kimlargadir qo'ng'iroq qilishga harakat qilaman. Kimga qo'ng'iroq qilmagan bo'lsam, qilolmagan bo'lsam aybga buyurmanglar. Inshaalloh bir kuni siz bilan ham uchrashamiz, gaplashamiz. Vaqtni qadriga yetish haqida eng avval boshida aytdik. Biz bizga berilgan vaqtni yashatadiganlar ham, uni o'ldiradiganlar ham bizni o'zimizmiz. Chunki qarorlar aksar holatda qarorlarni biz beramiz. Vaqt biz uchun qaror bermaydi. Biz vaqtimiz uchun qaror beramiz. O'shaning uchun uni yashatadigan ham, o'ldiradigan ham bizmiz deganda biz umrimizga hukm qiladigan odammiz. Uni qanday o'tkazish, nima bilan to'ldirish, kimlarni u vaqtni ichiga olib kirish, kimlarni olib chiqib tashlash, bunga qaror beradigan odamlar bizmiz. O'shaning uchun unga diqqat qilamiz.
gohida shunday o'ylaymiz, hammaning ishi joyida, faqat bizniki joyida emas. Hamma yo'lga kiryapti, ama biz yo'ldan chiqyapmiz go'yoki. Shoir aytgandek, na qalbimning egasini topa olaman va na qalbimdan uzoq bo'lganlardan uzoq qola olaman. Shunaqa bir shu ma'nodagi bir she'r bordi. Na qalbingizni egasini topa olmaysiz, na qalbingizga kira olmaganlardan uzoq tura olmaysiz. Kuchimiz yetmaydi. Va aytamizki, agar diqqat qilmasak, ah men, bu men, o'zimni falokatimni, halokatimni me'mori bo'ldim. Uni o'zim reja qildim. O'zim qurdim. O'zim yiqitdim. Ah bu qalbimning vayronalari. Deymiz. Bunday demaslik uchun vaqtga, uni nima bilan to'ldirayotganimizga, nimalarga diqqat qilayotganimizga qarashimiz kerak bo'ladi. Do'stlar, bir e'lon olarak bir fikrni aytmoqchiman. Biz yaqinda bir yangi loyiha boshlaymiz. Katta ehtimol bilan Ramazondan keyin darhol boshlaymiz. Har oy bir nechta kitobni tahlilini qilamiz. Har bir kitobga 2 soat vaqt ajratamiz. O'zbek tiliga hech ham tarjima qilinmagan kitoblarni tanlaymiz. Va u yerda sizni ham ishtirokingizni kutamiz. 2 soat davomida kitobni butun boshdan oyoq analizini qilamiz, tahlilini qilamiz. Xuddi o'qigandek bo'lasiz. Va biz buni bir hafta davomida to'xtovsiz, bilmadim qancha kuchimiz yetsa, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta kitobni, har kuni bittadan kitobni 2 soatdan analizini qilamiz. U kitobni sizga tushuntiramiz. U kitob nomidan sizga xitob qilamiz. U kitobdan iqtiboslar aytamiz. Muallif nima demoqchi edi? Nega bunday yozdi? Nega bunday hikoyani tanladi? Gipotezasi nima edi? Muammosi nima edi? U muammoni yecha oldimi? Yecha olmadimi? Nega bunday dialog qildi qahramonlar o'rtasida? Nega bu monologni ishlatdi? Nega bunday ranglarni tanladi? Nega bunday faslni tanladi? Ya'ni kitobni ilma tesh qilamiz dedi o'zimizda aytganda. Va bir haftada go'yoki 7 ta kitob o'qigandek bo'lasiz. Aramızda har xil odamlar var. Kitob o'qishga o'rganmagan. Kitob o'qishga vaqti yo'q. Yoki kitob olishga imkoniyati yo'q. Yoki bilmadim, boshqa tildagi kitoblarni o'qiy olmaydi. U kitoblar o'zbek tiliga tarjima qilinmagan. Hech xabari yo'q u kitoblardan, u adiblardan, u yozuvchi ijodkorlardan. Biz o'zimiz o'qiyotgan, men o'zim o'qib ta'sirlanganim, muhim kitob deb o'ylaganim kitoblarni har oy 5-6 tasini, kuchim yetsa 7 tasini bir hafta davomida har kuni bittadan analiz qilishga harakat qilaman. U yerda istovchilar bo'lsa ishtirok etishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi efirni mana shu nuqtada yakunlaymiz. Siz Huzur radiosini eshitdingiz. Boya aytganimdek, har narsaga oz-ozdan bo'lsa ham vaqt ajratdik, mulohaza bildirdik. Chat qismini o'qidik. Telefonda gaplashdik, siz bilan mulohaza qildik. Yana mulohazalarimizni bildirdik. Bu narsalarni e'lon qilgan bo'ldik, aytgan bo'ldik. Va hammasi joyida deb o'ylayman. Diqqat bilan eshitganingiz uchun rahmat. Aziz boshingiz omon, yo'llaringiz ravon. Yaratganing doimo, doimo panohida bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.